Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Videoni do'stlaringiz va keng tarqalish uchun like bosib qo'ysangiz, barcha yaqin insonlaringiz ko'rishi mumkin. Bugungi videomiz esa Rossiya Federatsiyasidagi imzolangan yangi qaror va qonunlar to'g'risida bo'lib o'tadi. Ya'ni 2020-yilning joriy yanvar oyidan boshlab reyd boshlandi. Ya'ni registratsiya hostel, ya'ni ba'zi birlarimizni registratsiyalarimiz hostellarga qo'yilgan, o'sha registratsiyani adresini ko'rsak hostel deb yozilgan bo'ladi. Ya'ni hostellar ustidan qattiq reyd bo'ladi, ya'ni tekshiradi. Shu yerda bo'lsa qattiq jarimalar e'lon qilishi mumkin. O'sha hostel egalari ham o'sha bizni registratsiyamizni bazadan chiqarib o'zlarini hisob qilib tutishlari mumkin. Agarda yo'lda yoki biror joyda ushlashsa, albatta qattiq jarima va zabt qilish sharoitini ularga beradi. Chunki bu barchasi qoidaviy va qonuniy amalga oshiriladi. Albatta registratsiya biz qayerda yashayotgan bo'lsak, registratsiya ham o'sha yerga qo'yilgan bo'lishi kerak. Agar biror bir kvartira yoki boshqa joyda yashayotgan bo'lsangiz, o'sha yerdagi договорga binoan o'sha xaziyani yoki xaziyak orqali o'sha договор orqali o'sha joyga registratsiyani qo'yishingiz mumkin. Ko'pchiligimiz o'sha nalogga ko'p oladi deb shu vazifadan bosh tortishi mumkin. Do'stlar, albatta o'zingizni xavfsizligingizni albatta birinchi navbatda ta'minlang. Keyingi qonun qoidamiz esa bu yaqinda imzolangan Rossiya Federatsiyasidagi bo'sh ish joylar to'g'risida bo'ladi. Ya'ni Rossiya bu qonun imzolandi, bu qonunga binoan Rossiya bo'sh ish joylar to'g'risida vakansiya beradi. Ya'ni o'sha mutaxassis talab etadi. Ya'ni o'sha qaysi bir mutaxassis kerak bo'lsa, o'sha vakansiyada barcha ish joylari yozilgan, qanday ishlikka qaysi shartligi. Albatta birinchi navbatda ekzamindan o'tiladi. Bilamizki, Rossiyada patent olish uchun o'sha ekzamni topshiramiz. O'sha ekzamlarni esa o'z yurtimizda topshiramiz va barcha danilarimiz tekshirib chiqariladi. Ya'ni biror bir FMS, FSD va VKD o'sha shunga o'xshash sulujbalardan biror bir qarzimiz yo'qmi yoki Vest, Zabrest Rossiyamiz bormi yoki o'shalar tekshiriladi. Agar ulardan biror bir muammomiz bo'lmasa, Rossiyaga borish imkoniyatini beradi. O'sha yerda bilet sotib olib beriladi va borganimizda tayyor patent qo'limizga beriladi va so'ngra o'sha ish joyidan oyligimizni bir qismini o'sha rasudlarimizga olina boshlaydi. Bir qancha qulay hisoblanadi. Agar biz Rossiyaga borsak, o'sha barcha ekzamenlar topshirdik, doktordan o'tdik va patent uchun bir oy kutamiz. Agar kutganimizdan so'ngra bizda biror bir FMS yoki doktordan biror bir shikoyat bo'lsa, bizga patent berilmaydi va qaytib kattaroq sud orqali qaytib kelishimiz mumkin. O'sha vakansiya orqali biz bir qancha katta imkoniyatga ega bo'lamiz. O'sha o'zimizni katta shaharlardan bu to'g'risida o'sha uslubiyasi va boshqa shart-sharoitlar haqida tanishimiz mumkin. Dushanbe, Xo'jand va shunga o'xshagan katta shaharlarda shu to'g'risida ma'lumot olishimiz mumkin. Do'stlar, agar video rolik sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'omon bo'ling do'stlar.